Mana shu degan yerda natijamiz. Asaka Marhamat ko'prikdan kirganda uchinchi qo'l. Azamatjonniki kelaverasizlar. Baliqni o'zini oling aka birinchi. Yo uni Qochib ketmasin dersin. Ajoyib olib qo'yasan. Billa tek tur. Akmaljon keldi ham baliq chiqdi o'zi. Men ham bekor o'tirmay deyapman akalar. Bekor o'tirmang. Ha, sizlar syomka qilib, ha. Mana natijalarda mana. Dir. Hey deydi-yu. Qo'lli bo'lsin aka mana. Boydan chiqarib yuboring. Lozim endi.